Assalomu alaykum qadrli ko'rman do'stlar. Bir kitob, bir olam programmasini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Hammamizga ma'lum, dunyo tarixi murakkab, parlaq, uzoq tutishadigan nihoyatda agir-to'qay tarix. Yangi Iranning shafaq nuri dunyoga chechilganda, tarixning parlaq nur orqali istiqbolimizni yo'rtishga muhtojmiz. Bugungi programmamizda biz Xinjiang Go'zal san'at fotosurat nashriyat nashr qilgan Dunyoning 5000 yili nomli yirishlik kitob ustida suhbat quramiz. Bugungi suhbatimiz ikki aziz mehmon bilan birga bo'ladi. Bular Xinjiang Uyg'ur Avtonom rayonlik ijtimoiy fanlar akademiyasi jurnallar nashriyotining sobiq bosh tahriri, Xinjiang Uyg'ur Avtonom rayonlik axborot nashriyat idorasi o'qib tekshirish ishxonasining sobiq mudiri, oliy muharrir Ablat Nurdin apandi. Xinjiang Uyg'ur Avtonom rayonlik ma'rif nashriyati Uyg'ur tahrir bo'limining mudiri, kandidat oliy muharrir Gulbar Nurdin xonim. Bizga ma'lum avlatga dunyoning tarixi, amaliyot u insoniyatning tarixi. Shunday bo'lgan ekan, dunyoning tarixi uzluksiz holda qarong'ulikdan yorug'likqa, qalaqlikdan ilg'orlikqa, taraqqiyotga, badaviyatdan madaniyatga qarab taraqqiy qilgan nihoyat shalliq, agir-to'g'ay, parlaq tarixdan iborat. Cho'nglarning gapi va qonning rangi o'ngidi, ammo tarixning rangi o'ngmaydi degan. Bundan qaragan chaqda tarix haqiqatlari, tarixiy jarayonni cho'nqur bilish, bu vaqtdagi mazmunlardan xabardor bo'lish, shundaqla tarixiy materializmlik nuqtai nazar bo'yicha tarix haqiqatlarga diagnoz qo'yish, bu vaqtdagi ishonchlarni cho'nqurlashtirish albatta har birimizningki o'yinchiq tegishlik, cho'qim qilmasa bo'lmaydigan nihoyat muhim bir ish deb qarayman. Mushnoqdan qaraganda shu Misrdagi mashhur mangulik al-Ihromni insoniyat madaniyatining ultishi deb qaragan vaqtimizning o'zida bugungidek shundaq bir jamiyat yuksak darajada puchurlashgan, yuksak darajada taraqqiy qilgan, shundaqla inson bilan insonning, dunyo bilan dunyoning, rayon bilan rayonningki orlig'i shiddat bilan qisqarayotgan shundaq bir zamonaviy jamiyatimizda dunyoning 5000 yillik tarixini qayta aslash va bu vaqt izlanish qanday ijobiy ahamiyatga ega deb qaraysiz? Dunyoning 5000 yili nomli bu kitob bir qadar ommabop, qimmatlik rasmda qistirma qilingan bo'lib, bu kitobni men va mening shogirdlarim Kucha naistiki Abay Hakim, To'qsu naistiki Muhammadjon Mushurlar bilan tarjima qilgan. Dunyo tarixi odatda dunyo qadimgi zamon tarixi. Bu Iroq ibtidoiy jamiyatdan milodi 5-asrdagi Rim imperiyasining halok bo'lgan qadar bo'lgan davr odatda qadimgi zamon tarixi deyiladi. Mushu davrdan toki dunyodagi 17-asrga Angliya burjua inqilobi bo'lgan davr 30 asr tarixi deyildi. Mushu davrdan toki 1900-yillargacha, ya'ni kapitalizm dunyosi bir qadar dunyoda muqimlashgan davrga bo'lgan davr bu yaqin zamon tarixi deyildi. Mushu davrdan 1945-yil bo'lgan, ya'ni ikkinchi dunyo oxirlashgan bo'lgan davr hozir zamon tarixi bo'ladi. Undan keyin hozir bo'lgan davr biz bugungi zamon tarixi deymiz. Dunyo tarixini varaqlaganda oldi bilan Nil daryo bo'yidagi madaniyat, ya'ni qadimgi Misrni tilg'iliq to'g'ri keldi. Misr ayni vaqtida Nil daryosi bo'yidagi munbat zaminda qadim insonlar yashab, bu yerda ibtidoiy terishni maydon keltirgan. Buğday, arpa, Osiyo kandiri qatorliq ziraatlarni tergan. Qo'yning eng dastlabda mushu Misrliklar ko'ndirgan. Shundaqla Misrliklar ayni vaqtida ibtidoiy jamiyat, onliq urug' jamoasi, otliq urug' jamoasi undan keyin sinib davlat barliq kelgan. Misrliklarning dunyo madaniy qo'shgan yana bir zo'r to'pisining biri
Misrda dunyo bo'yicha eng dastlabda tasviriy yiziq maydon kelgan. Shundaqla qadimgi misrliklar o'nliq sesimiz bo'yicha qo'shish, elish, ko'paytirish, bilish qatorliq mush amallarni qo'llashni bilgan. Shundaqla quyosh kalendarini ijod qilgan. Ilmiy nujum, ya'ni astronomiya, taqvimchilik, kalendarlik ve tibabeçilik, yani azıcık zaman yetken medisina cihetimi zor tutuklarını kazangan. Onundan başka Mısır'da aynı vaxtıda iftidai dinin temdini seyirler, bixleri görülgen. Bu kübülgen cesetlerden ula adam ölgenliğin ruhu ölmedi de cesetlen birge onu yemek içmek ve ula işletken qurollarni birga qo'ygan. Keyingi vaqtda paydo bo'ldi deganimizdimi? Dastlabki vaqtlardagi qabrlardagi quyilgan hamdapina buyumlari butunlay o'xshash yoki asosan o'xshash bo'lgan. Misrliklar o'zining eng dastlabki podshosini Firavun deb atagan. Bu aslida O'rda degan so'z bo'lib, bu keyincha podshoning hurmat nomiga aylanib, u podshoning harbiy, ma'muriy din qatorliq hamma qulan o'z changilig'i olgan zo'r huquq egasi ekanini tushuntirgan. Hozir Misrga berib sayli saat qilganlar ko'rdigan asosliq al-ihrom podsholarning huquqining ilohiylashganini namoyon qilishun yasalgan noji cho'ng qadimiy qurilish bo'lib, al-ihrom hozir dunyoda 7 cho'ng mo'jizaning biri hisoblanadi. Mushu al-ihromni yasash uchun ayni vaqtda Misr xalqi mehnatkash jafoliq kishilar nurg'un qon ter va hayotini bedel to'lagan. Ayni vaqtda mushu al-ihrom yasash uchun 20 tonlik chaslangan toshlarni ayni chog'da hozirgidek zamonaviy qatnash quroli, yo'tkash quroli bo'lmagan ahvolda nurg'un xalq og'amchida tortib mush jarayon nurg'un odam o'lib ketgan. Bu al-ihromdagi toshlar nihoyatda jips bo'lib, ularning farqi 1 santim kelmaydi. Bu ayni vaqtdagi Misrliklarning fan madaniyat va jafoliq amgikining va aql parosatining mahsuli samarasi deyishga bo'ladi. Demak, dunyo tarixi mana shunday bir xil agri to'qay hem izchilligiga olgan, hem izchil olqirab yashalgan bir muqaddas bir ulug' tarix. Hamda mushu tarix haqida o'ylash jur'at qila oladigan shundaqla tarixiy o'ylashga mohir bo'lgan millatlarning o'zini tonish inginoat yuqori bo'ladi-ku. Gulbar xonim, siz dunyoning 5000 yili nomli bu yurish kitobdan keyin tekshirib ketgansiz. Albatta, dunyoning 5000 yildan iborat bir murakkab tarixninki tarjimasini tekshirib bekitish ishi nihoyat siz uchun nihoyat mushaqqatli bir jafoliq amalga bo'lishi kerak. Albatta, har qanday bir kitobning tuzilishiniki o'ziga xos aloyilik bo'ladi. Har qanday bir kitobning qurilmasi bo'ladi. Shundaqla o kitobninki tarjimasining va tuzilishiniki bir ilmiy prinsipi bo'ladi. Mushtoqdan qaraganda dunyoning 5000 yili nomli shu yurish kitobninki tuzilishi boshqa kitoblardan qandaq o'zgachiliklarga ega. Endi bu kitob bayon deb o'tgandek 5 qismga bo'lingan. Bu kitobninki tekshirib bekitish xizmatida men Şinjan Güzel Sanat Fotosurat Nashriyatidagi Yasin apandi bilan birga ustim kelib ko'rdim. Mushu kitobda Ablatkam so'zlab o'tgan qadimdan tortib hozir qadar bo'lgan murakkab uzoq tarixiy jarayon 5 qismga bo'linish orqali nihoyatda ixcham, tushunishlik, ommabop qilib sharhlangan. Demak, mushu kitobning qurilmasini boya degandek tushunishlik, ommabop, ixcham, avam kishilar o'qishga nihoyat bop keldigan deb xulosalashga bo'ladi. Endi kitobninki tekshirib bekitish xizmati haqiqatan osonga tushmadi. Chunki buning chetilgan mazmunlar nihoyat ko'p. Shundaqdimi tarjima sifati yaxshi avlatkamlar ustiga olganligi uchun mas'ul tahrirlik yoki tekshirib bekitish nuqtasidan biz har holda atrofli izlandik. Mushu jarayonda shuni his qildim, mushu kitob tarix o'rganishni orzu qilayotgan yoki tarix o'rganayotgan har qanday bir o'qirman uchun yaxshi bir material bo'la oladi.
degandek haqiqatan bir xil ilmiy izchillikqa, ilmiy prinsip amal qilgan holda tuzilgan. To'g'ri. Ommabop bir tarix o'qish qo'ygan. Avlatga insoniyatning 5000 yillik tarixini varaqlagan vaqtimizda qadimki Misrning Nil daryo bo'yidagi madaniyatdan boshlab Italiya yarim orolininki bronz madaniyatigacha bo'lgan mushu madaniyat hodislari insoniyat jamiyatininki taraqqiyotiga qandaq ijobiy ta'sirlarni ko'rsatgan. Dünya tarixida eng cho'ng madaniyatlik davlatlardan Misrdan boshqa ikkinchi qadamda Hindi, ya'ni Hindi daryo bo'yidagi madaniyatni alohida tilga olish bo'ldi. Dünya tarixidagi yana bir qadimiy madaniyat Hindi daryosi bo'yidagi madaniyat bo'lib, 20-asrning 20-yillarida arxeologlar mushu Hindi daryo vodilaridan nati zo'r madaniyat xarobasini bayqadi. Bu xarob izining shimoldan janubga bo'lgan orliqi 1100 kilometr. Sharqdan g'arbga bo'lgan orliqi 1550 kilometr bo'lib, mushu xarob irzida 200 dan ortiq shahar xaroblari, kent mahallalarning xaroblari bayqalgan. Bu insoniyat qo'shilgan zo'r to'p hisoblanadi. Shundaqla Hindi daryosi bo'yidagi madaniyat yaratgan xalqlar ayni vaqtda savdo sotiqni rivojlantirib, dunyoning nurg'un joylari bilan savdo sotiqni rivojlantirgan. Dunyodagi 3-cho'ng madaniyat Mesopotamiya madaniyati. Mesopotamiya deganimiz ikki daryo bo'ylari deganlik bo'lib, bu Ifrat daryolari. Bu Tigr Ifrat daryosini ko'rsatdi. Mesopotamiyaliklarning eng cho'ng to'pisining biri u dunyoda xili mukammal bo'lgan mix yoki shinoyziq deb atalgan yiziq ijod qilgan. Bu yiziqda rasmlardan boshqa ohang ifodalaydigan, ma'no ifodalaydigan belgilar orqali kishilar o'zlarining o'y fikrini kiygilarga qoldirgan. Biz Mesopotamiya madaniyat tilga olganda Hammurabi qonunini alohida tilga olish to'g'ri keldi. Bu qadimki Babul podshohligining 6-avlod podshohi Hammurabi dunyo tarixida tunji qadim Hammurabi qonun deb ataladigan qonun tuzib, dunyo qonun tarixida o'chmas obid yaratgan. Keyin Krit madaniyati, qadimki Yunon madaniyati barliq keldi. Krit madaniyati O'tir dengizining sharqidagi Krit orolida yaratilgan bo'lib, buning asos aloyligi qal'a, qasrlarning hayvatligi, nojiz chiroyliligi, dunyo me'morchilik ya binokorlik tarixiga zo'r to'hfa qo'shganligi bilan alohida gavdlanadi. Qisqasi dunyodagi mushu taraqqiyot to'rt madaniyatning o'zaro jug'urlishi, o'zaro qo'shishi bilan hozirgi zamon madaniyatiga, insoniyat taraqqiyotiga asos qilgan. Gulbar biz odatda dunyodagi 5000 yillik madaniyatga ega davlatlar biz 4 davlatni sanaymiz. Bu Misr, qadimgi Babil, ondan keyin qadimgi Hindiston va Jungodan iborat. Bu 4 cho'ng davlatning qarasam birisi Afrikada, ya'ni Misr, bu Afrikada bir xil madaniyatni yaratibdi. Onun qolgan 3-chi Hindiston, Jungo, Babil, ya'ni hozirgi Iroq, bu Osiyo qit'asi degan. Nemish qo'shtaq bir xil qadimgi bir xil madaniyatning chemberiga mushraylar bilan cheklanib qolgan. Demisam shu qadimgi madaniyatlik 4 davlatning birisi Afrikada, Misr, qolgan 3-chi Osiyoda. Bundaq joylashishni menimcha cho'qim buni jo'grafiyalik muhit bilan bog'lab tahlil qilish kerak. Mushlarni qaraganda bu 4 davlatning hammasi oldi bilan daryo bo'yiga joylashgan. Daryo vodillarida shakllangan. Shundan ko'rib olishga bo'ladi, bu qadimgi madaniyat daryo madaniyati deyishga arziydi. Yaqin madaniyati deyishga bo'ladi-da. Endi bu 4 davlatningki o'rtaq bir aloyitligi bor, jo'grafiyalik joylashish jihatda. Biri bu 4 davlatning hammasi 36-parallelning oldiga joylashgan. Ekanda. Andan keyin bu 4 davlatningki joylashish o'rni
daryo bo'yiga joylashgan mush daryo bo'ylari hammasidagidek tuzlanlik biri, yana biri tuprog'ini ait munbat. Qatnashqa qolaylik, sug'urish dehqonchilik qilishga ait aptikkan. Gerçi dünyanın başqa joylarida nurg'un daryolar bo'lgan bo'lsa-mu, mushu sharoit asosan mush to'rt davlat joylashgan mushu daryolarida ko'proq ifodalanishi kerak. Masalan, Misrdagi Nil daryosini olsak, Jungodagi Xonxa daryosini olsak, Hindistondagi Hindiganga daryolarini olsak, hozir Iroqdagi Dajl Yefrat daryolarini olsak, mushu daryolarning hammasi atrofida alayda cho'ng tog' yo'q. Asosan tuzlanlikni asos qilgan. Endi bu to'rt daryoning, to'rt davlatdagi mushu daryolarning hammasidagidek kalkun o'tib ketgandan keyin daryo bo'ylari bir xil qora chin tuproq bilan to'yingan, dehqonchilikqa bab keldigan afzal bir sharoitni hozirlayotganda bu ishlab chiqarishga foydali ekan. Shuning bilan kishilar o'sha ovg'an, dehqonchilik bilan shug'ullangan, bozorlarni paydo qilgan, shaharlarni qurgan, madaniyat barpo qilgan. Endi nima uchun mushu to'rt davlatning uchi Osiyoda deganda, dal boya degandek mushu sharoit Osiyodagi mushu uch davlat rayonida yoki uch daryo vodlarida ko'proq ifodalangan. Shunday bo'lganligi uchun qadimgi madaniyatlik to'rt davlatning uchi Osiyoda paydo bo'lgan. Demak, bu yerga jo'rafiylik muhit, jo'rafiylik kenglik, undan keyin insoniyatning keyin yashashiga to'lib bob keladigan, ishlab chiqarishiga, turmushiga, iqtisodiga, madaniyat taraqqiyot to'lib bob keladigan mushu klimat mushu jo'rafiylik o'rin, joy, mushtaraflar bilan zich munosib etib olganda mana. Shunday. Ablatga dunyo tarixida, dunyoning 5000 yillik tarixida nurg'un tarixiy shaxslar o'tgan. Bu tarix shaxslarninki ba'zilari tarixni chaqini olib siljitgan. Aksiya yana ba'zilari tarixni chaqini, tarixning taraqqiyotini qaynik chekindirib o'tgan. Hamda mayli tarixni olib siljitganlarni alayli, tarixning chaqini qaynik yondirib o'tganlarni alayli, bular aman tarixiy shaxslar. Hamda dunyoninki 5000 yillik tarixini biz bu tarix shaxslar siz tasavvur qilolmaymiz va so'z ocholmaymiz dunyo tarixidan. Mush to'xtadan qarag'an chaqda dunyoninki mush 5000 yillik tarixida insoniyatninki madaniyat taraqqiyotiga ta'sir ko'rsatgan tarixiy shaxslarni misollar bilan bir shayrlab o'tish imkoniyati bormi? Dunyo tarixida mayli ijobiy bo'lsin, salbiy bo'lsin, dunyo tarixiga, u dunyo tarixi chaqining ildirishiga turtki bo'lgan, ba'zida taraqqiyot to'sqin bo'lgan, zo'r, nurg'un tarix shaxslar o'tgan. Spartakning qo'zg'oloni, Spartakning botirligi, qaysarligi bilan shu G'arbiy Rim imperiyasining oldirishiga asoslangan. Uning degan asoq dunyo tarixida nurg'un kishilar o'tgan. Ahli salib urushi deymiz. Buni mag'lub qilgan Salaydin kinosi bor. Uning boshqa dunyo tarixida to'limi zo'r ta'sir ko'rsatgan Aleksandr Makedonskiy, Iskandar Zulqarnayn deymiz. 10 miloddan burunki 336-yil shu otasining o'rniga podshoh bo'lib, ayni vaqtda o'zining chavarligi, aqlligi bilan kuchli qo'shin tashkillab, ayni vaqtda dunyoda noz zo'r ta'sir ko'rsatgan Persiya imperiyasining Daros yoki Darami deymiz, mushu imperiyani mag'lub qilib dunyo tarixida ojizlarni, kuchlarni mag'lub qilish rekordini yaratgan. Ayni vaqtda mushu urushda mushu Persiya imperiyasining 1 million kishilik qo'shini bor. Ammo Makedoniya qo'shinining, ya'ni Iskandar Zulqarnaynning qo'shinida 500-600 ming kishilik qo'shin. Lekin u harbiy texnika botirlikqa tayinib oxir bir dunyo tarixidagi cho'ng imperiya, Dara imperiyasi deymiz, ya'ni Persiya imperiyasini mag'lub qilgan. Dunyo tarixida mushundan boshqa dunyoning erkisida atalgan Chingizxon o'tdi. Bu ayni vaqtida ta Ispaniyagacha kengayib dunyo tarixida zo'r ta'sir qoldirdi. Undan keyin Napoleonni olsak, Napoleonni
şu burja demokratik hakimiyetinin yüzgüzüşte gerçi bu dünya tarihinde uruş kılıp nurgun balayı kazalarını kişilerin ülüşü mal mülklerin veyranlı sebepçi boğan bolsa mu lekin feodallık cemiyetin burja kapital cemiyet güçte bu ötküncü baskışta nurgun icabi işlangan. O Napolyon Kanun Kodeksi namlıq 2280 maddelik kanun maddelerini tüzüp keyingi kanunlarının mükemmelleşige asaslangan. Onun başka pen texnik cihetlik Einstein deyimiz ve başka nurgun pen alimi Mendelov ve başka alimler. Kor maşinesi Bu keşfiyat bu cihette nurgun adamlar var. Yani başka meşhur denizciler, biz Uygurlardan mı el okumuş deydiğen Yuan saatler dağınlık deniz çıkan, nurgun elleri bağan. Şundakla biz Marx Engels istek bu aynı vaxtdaki bu şu ilmi sosyalizmin meydan girişi de bunlar burunkularının tədqiqat neticeleri vazlık kılış, icat kılış onu beyt asasda ilmi sosyalizmni meydan keltirdi. Elbette dünya tarixida meşhur şəxslər tolimi köp. Mening meşhur şəxs dünyadagi meşhur şəxs degenge özümdeki bir qarşım var. Mening nazarimda öz davrinin suallık haqiqiy javob bera olgan tarixiy şəxslər haqiqiy tarixiy şəxs. Gülbar xanım elbette bu tarix bilan bugun o'tirish tomon ayrilanmaydigan bir gavda bo'ladi. Ayrilanmaydigan bir xil izchil bir xil munosabat bo'ladi. Tarixiy şəxslarninki maydonga kelishidimi? Ulardan muayyan bir ma'naviy kamolatning bo'lganligi. Va hammamizga ma'lum, Sharq izchil holda dunyoninki madaniyatida, mush 5 yillik madaniyatda izchil olg'amangan. Nurg'un kashfiyat, nurg'un ixtirolar Sharqdan tarqalgan. Keyin qandaqdir dengiz yo'lining ichilishi bilan dunyoninki madaniyat taraqqiyoti Sharqdan bu g'arbga o'zgarib ketdi, yo'linish burilib ketdi madaniyatninki. Masalan, Magellan deymiz, Kolumbo deymiz, bu meşhur dengizchilar, bu meşhur sayyohlar dünyadaki to'rtjon kashfiyatni bo'lgan bu kompas tayinish orqali dengiz yo'lininki ochilishi bilan bular sharqqa ishkirlab kirib madaniyatninki shu aslidagi sharqdan g'arbga burilib ketishda nihoyatda cho'ng to'p kesatgan tarixiy shaxslar. Unda bo'lganda mushu tarixiy shaxslar nima deb endi shu sharqqa qiziqib qolgan bo'lganda Gulbarxon. Mushu kishilarning sharqqa qiziqishida mundaq bir sabab bo'lgan. Bayımız deb öttük. Şarkta Hindistan, Mısır, Congo, Babıl Asuriyadın ibaret 4 kadimi medeniyetlik devlet bo'lgan. Qadimdan tortib bu devletler dünya tarixida acayip zor şöhret kazangan. O'rta Osiyoni qilib qo'yish kerak deyman. Albatta. Demak, shu Babıl Asuriya hamda O'rta Osiyolarni o'z ichiga oladi-ku, mushular yerda. Dal mushular qadimgi madaniyat sahnasida zo'r şöhret kazanganligi uchun dunyoda ta'siri zo'r bo'lgan. Bo'libmi g'arb ellariga bu devletler daryolarda altın kümüşler ekip turduğan acayip esil bay şundaq bir devlet degan şundaq bir nom bilan uqum bilan tarqalgan. Deymizmi bu devletler aynı vaqtda haqiqatan bay, haqiqatan madaniyatli bo'lgan. Şundaq bo'lganlikdan bu g'arb ellari hamda mushu devletlarga berib altın qizib kelayli, altın olib kelayli degan nihoyat bir sodda uqum bilan kelgan. Hamda mushu uqum bularni mushuga kelib madaniyat almashtirishga içilmagan yollarni içilmagan qurug'liqlarni içishga bayqashga safarbar qilgan, turtki qilganda. Shuning bilan tunji qitim Kolumbo degan kishi dengiz safariga atlanib Hindistonga keldim deb shu Hindi taqim orollarga keldi ekan. Shuning bilan dengiz safari ichilib, undan keyin Magellan degandek boshqa kishilar barabarami shu dunyoni aylan safariga atlangan. Şunun bilan bu madaniyatning yo'nalishi barabar burilishga boshlagan. Endi ilgiriki shu Chang'an deb ataladi hozir Xi'andan boshlanib bizning hozir shu O'rta Osiyo tarim bo'stonliqlarini o'tib Yevropaga boradigan Ipak yo'li, Dakchingacha boradigan Ipak yo'li shu dengiz yo'lining ochilishi bilan o'zining tarixiy ahamiyatini barabar yo'qotgan, paydin-pay barabar xarablashga boshlagan. Shuning bilan mushu boyisi deb o'tgandek dunyo sahnasida ajoyib zo'r shuhrat qozongan sharqdagi madaniyat o'chig'i g'arbdagi madaniyat o'chig'i bilan almashib o'rin almashgan. Bundan ko'rib olish bo'ladi dunyoda mangulik mutlaq narsa yo'q. To'g'ri. Dunyoning 5 yili degan kitobni o'qish jarayonida biz shu narsani his qilib keta olamiz. Elbette tarix bir jarayon bo'lishi bilan
bugungi kundami o'zininki real ahamiyatini joriy qildiryotdi. Tarix kishiga bir xil ilmiy pozitsiyani, ilmiy ruhni, haqiqatni, amaliyotni izlash tuyg'usini shundaqla mo'l bilim zapsini shundaqla bilimlarga ishlatish qaraqligan uyutadi ekan. Bundan qaragan dunyoning 5000 yili nomli shu yurishlik kitob tarix haqiqiy tarix o'rganguvchilarga nisbatan jumladan barliq o'qirmanlarimizga nisbatan hamda bu qandoq bir xil ilmiy qimmat ega asar hisoblanadi. Bu kitoblar ommabop yozilgan bo'lsa-mu, lekin biz buningdan hozirgi dunyoda bo'layotgan ba'zi tarixiy davolg'ush yoki tug'ilishlarning manbasini tushuna olamiz. Biz tarix bilmasak, hozir dunyo biz umuman boqandaqsa dunyo tinchlik asosiy melodiya, lekin bir qism joylarda to'qinish, urush hamon mavjud degan bizning ilmiy qarshimiz var. Hozir dunyoda bo'layotgan to'qinishlarning hammasini biz tarix o'rgansak, uning yildizi bor, etnologiyasi bor. Amaliyotda tarixga har qanday bizning fan texnika yangiliklari, adabiyot jihatdagi namunalar, insoniyatning eng yaxshi o'rnaklari, tajriba saboqlarini yakunlash, ibrat taraflar ko'rsatilib, biz buningdan insoniyatning o'rtaq taraqqiyoti uchun kuch chiqargan, o'zimizning to'pini qo'shadigan ba'zi ijobiy yakunlarni elib, davlatimizni sijil inoq dunyo xalqi bilan o'zaro aloqa kuchaytgan holda rivoj imkoniyatiga ega bo'ldik. Tarixning amaliy turmushdami bizning hozirgi dunyoda bo'layotgan yaxshilik, yomonlik, ijobiy salbiy taraflar amaliyotda bu tarixning iznasi bilan bo'ladi. Bizning o'rganish orqali bizning nazar doiramiz kengaydi, masalaga to'g'ri hukm qilish iqtidorimiz kuchaydi. Shu tarix o'rganish, bo'lib Jungo tarixi, dunyo tarixini o'rganish real ahamiyatga deb qarayman. Tarix oldingilar qoldirib ketgan aynak. Ajdodlar qoldirib ketgan mayak. Endi tarix o'rganish orqali kishilar mushu mayak, mushu aynak foydalanib o'zining hayotlik yo'lida o'ngishli olg'a basa oladi, hayotlik safarini o'ngishli davomlashtira oladi. Endi mush tarix bizga shu narsani uqtirdi. Kimiki mavjud bo'lib turman, taraqqiy qilman deydi ekan, cho'qim boshqalarning ilg'or taraflarini o'rganishi, o'zidagi nachar, salbiy taraflarni davomli tuzishi, isloh qilishi, o'zini davomli mukammallashtirish kerak. Shundaq bo'lganda tarix betidan o'rin ola oladi, davomli taraqqiy qila oladi. Qadimki va hozirgi ishlardan xabardor bo'lish, tarixiy o'zgarish jarayonidagi uchurlardan bahramand bo'lish va aql farosatni jariy qildirish, shundaq turmush haqiqatini tushunish o'zimizni qudrat topqizishimizning va kamolat topqizishimizning zarur ehtiyoji. Qadrli ko'rman do'stlar, bugungi programmamiz mishat oxirlashdi. Xayr xo'sh. Zaman her öyde bovaqlarning hammasi analarning qo'llariga talmirishidir. Chunki shu mehribon analarning qo'llari shu damda bovaqiga sabilar quvvat bo'lmoqini tayyorlab berish bilan aldirash. Tarkibida har xil vitamin, mo'l oqsil va minerallar bo'lgan yuqori fan texnika bilan bovaqlar uchun maxsus ishlangan sabilar quvvat bo'lmoqi bovaqingizni sog'lom va shodmon qilg'usi. Bovaqlar sog'lomligi uchun sabilar bovaqlar quvvat bo'lmoqi.